Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, do'stlar, qadrdonlar. Xudo xohlasa, navbatdagi buyurtmamizni olgani kelganman. Andijon viloyati, Andijon shahriga, Xudo xohlasa, aziz do'stlar. Mana shu akamiz xonadonlariga, akalarning xonadonlariga, o'zlari Rossiyada ekanlar, Xudo xohlasa. Xo'p, bu joyga козырёк i bilan bo'ladi. Darvozamiz high-tech formadagi штамповка darvozadan bo'ladi. Козырёк i bilan Lexan bo'ladi, козырёк tevasi, Xudo xohlasa. Chiroyli qilib ishlarni bitkazamiz, aka, Xudo xohlasa. Avvalo ishonch bildirganingiz uchun rahmat. Qani akamlar? Aka, Xudo xohlasa, ishonch bildirganingiz uchun rahmat. Xudo xohlasa, aka, ishonch chiroyli qilib oqlab qo'yamiz, aka. Xudo xohlasa, mana shu akamlarni xonadonlariga endi mana shunaqa video qilib qo'ya olamiz, aka. Aka, Xudo xohlasa, ha, ishonchni oqlab qo'yamiz, chiroyli qilib, размер larni olib, pastdan ko'tarilishi, hamma narsasini chiroyli qilib oldik, aka, Xudo xohlasa. Chiroyli qilib olib kelib o'rnatamiz, aka. Pulingiz o'zingiz bilan keladi inshaalloh. Aka, ishga omad, charchamang. Aloqadamiz, aka. Hop. Aloqaga chiqaverasizlar, 12 viloyatga доставка, установка larimiz bor, do'stlar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Ramazon oylari muborak bo'lsin hammamizga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.